Qo'rqinchli kino so'raganmi deyli? Hozir aytadigan ikkita legendarniy filmim sizlarni biror maxluq yoki zombilar bilan qo'rqitmaydi. Haqiqiy psixologik bosim bilan qo'rqitadi demay boshladik. Birinchisi The Shining. Rosti bu filmning syujetini eshitsangiz juda ham qo'rqinchli kino emas, lekin filmni ko'rish davomida sizni haqiqiy psixologik bosim orqali qo'rqitishni boshlaydi. Filmda juda ham ko'p mashhur sahnalar bor. Ko'rishingizni albatta tavsiya etaman. Ha, bu eski kino, lekin qo'rqishingiz yetarli. Ikkinchisi Qo'zichoqlar sukunati. Bu ham yana bir shedevrlardan. Bu kinoda ham sizning miyangizga bosim bo'ladi. Syujet esa shunchaki dahshat. Filmni ko'rish davomida shunaqangi momenti borki, sizni aqlingizni bir chekkasiga ham kelmagan narsa bo'ladi. Bu kinoning kitobi ham bor, o'zi kitobda olingan. Kitobini o'qimaganman, lekin kinodan ko'ra dahshatroq. Agar istasangiz bu filmni ko'rib olib, kitobini ham o'qing. Bu filmlarni ko'rib bo'lganlar bo'lsa, izohlarda o'zingizning fikringizni yozib qoldiring. Faqat spoilerlarsiz. Agar sizga yana boshqa horror kinolar kerak bo'lsa, Homeplay degan dastur bor. Bu yerda siz 5000 ortiq kinolar, turk, hind va koreys seriyalarini ko'rishingiz mumkin. Aynan horror kinolarga kelsak, mana bu yerda kategoriya bo'limi bor. Bu yerdan o'tasizlar va eng pastga tushsanglar qo'rqinchli degan bo'lim bor. Shu yerda o'zingizga yoqqan qo'rqinchli kinolarni topishingiz mumkin. O'zi obunasi atiga 10,000 so'm bodroq promokod bilan 3 kun bepul ko'rsanglar bo'ladi. Bizga obuna bo'lib qo'ying va keyingi safar qanday janrda video qilaylik, izohlarda yozib qoldiring.